Diqqat qidiruv. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati tomonidan jinoyat kodeksining 167-modda 3-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etib, hozirda huquqni muhofaza qiluvchi organlardan yashirinib yurgan 1986-yilda Oltinko'l tumanida tug'ilgan To'ychiyev Furqat Mo'ydinovich qidirilmoqda. Hurmatli fuqarolar, agar siz ushbu shaxs to'g'risida biror bir ma'lumotga ega bo'lsangiz, zudlik bilan 102 yoki 74 kodi bilan 342-10-02, 342-20-02, 93 kodi bilan 372-77-88 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz so'raladi. Ma'lumot bergan fuqaroning shaxsi sir saqlanishi to'liq kafolatlanadi.